WhatsApp bro, akalar, mana hozir sizlarga hammalaringga eng arzon ustalarni topib qo'ydik. Mana qaranglar. G'isht urilishlariga qaranglar. Bitta e'tibor beringlar. Bitta hozir narxini boshdan aytib o'taman. G'isht urish. Bitta rastvorga urilgan, как положено, tekisligini bitta ko'ringlar. G'ishimizni donasini 500 so'mdan urilyapti. Betonimiz 60 sm, bir sloyini 50 mingdan qo'yilyapti. Armaturalari hamma yo'g'i ichida. Polnisi bitishi, sertechniklarda 60 mingdan, sismopoyaslarda 40 mingdan degan ustalarga akalar ishonmanglar. Bu bo'lmagan gap aka. Bu oxirida hisoblasangiz mardikor puli ham tushmaydi. Bo'ladigan gaplashaylik. Bunaqa videolarni ha deb odamlar qo'yyapti. Birortasini uyga borsangiz, ana aka videoda shuna deyapti-yu deydi. Bu videoda bo'laveradigan, videoda xohlagan gapni gapiraveradi odamlar. Instagramda, YouTube'da amalda bitta telefon qiling, joyizni ko'ramiz, gaplashamiz deydi. Joyizga kelib turib, aka sizniki bunaqa ekan, mana bitta ko'proq ekan, u aytgan narximizgacha to'g'ri kelmas ekan, bunaqa bo'lmaydi deyaveradi. Bo'ladigan realniy narsani gaplashaylik akalar. Lutfi всё. Mana qurilish qilmoqchimisiz? Usta kerakmi? Bosh og'riqsizmi? Bizga aloqaga chiqing. Bizda kerak bo'lsa, materialni ham hamma narsani o'zimiz olib kelib qilamiz. Bitta polnisi qurilishga ketadigan instrumentlarni o'zimizda bor. Biz o'zimiz ishlatamiz. Даже mana serdechniy, sismopoyas, monolitga ketadigan teleskopический stoyka, laminированный опалубка hamma narsamiz bor. Lesa, kurak, ketmon, taqir. Tak что bosh og'riqsiz qurilish qilaman siz aloqaga chiqing. Bitta men oxirida mana g'ishtda ham urilayotgan narxini aytib ketay. Bitta hozir urayotgan g'ishtimiz rastorda bo'lgani uchun 700 so'm, agar loyda urilsa 650 so'm uriladi. Bu realniy narx, bo'layotgan narx. G'ishtni mana ko'ringlar, sifatiga e'tibor beringlar mana. Bu tomondan ham urilganini hamma tomondan. Kimga yoqqan bo'lsa, like bilan bizni qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Shunaqa videolarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiyani bosib qo'ying. Qurilish qilayotgan yaqinlaringizga albatta jo'natib qo'ying. Prorab bro, beton fikr, real harakat.